Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana biz 3 balonlik velosipedlarimiz kelgan, 20 размер liklari. Mana xudo xohlasa to'y marosimiga, tug'ilgan kunlarga bo'lsa, yosh bolalar uchun mana inshaalloh оптом narxlarda berilaveradi. Kimga qanaqa qiziq ma'lumot bo'lsa, hozir ekran ortida raqamlar qoldiryapmiz. Inshaalloh bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Mana akkumulyatorli skuterlarimiz bor, 50 размер da yuradi. Tezligi 50-45 maksimal yuradi. Mana bemalol xudo xohlasa ulardan aloqaga chiqaverasizlar. Bular расцветка lari ko'p, selob. Buni har xil xohlagan rang-rangidan bor, hammasidan qilib beramiz. Mana oldilari setkali, orqalarida mana bagajlar bor qo'shimcha. Mana bunga qanaqa ma'lumot bor? Скромный olsangiz, mana bunisidan ham bor. Buni har xil цвет lari bor, har xil ranglardan bor. Bemalol aloqaga chiqilaveradi. Xudo xohlasa. Hozir yuklarimiz kelgan. Mana hozir 26 yangi velosipedlarimiz keldi. Mana buni 4 xil, 3 xil цвет lari bor. Xudo xohlasa, bemalol bilan aloqaga chiqa olasiz. Hozir banda yig'ishyapti. 24 размер li velosipedlarimiz mana xudo xohlasa. Yuklarimiz serob, bemalol kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, raqamlar qoldiryapmiz. Inshaalloh chiqilaveradi. Bagajlik, oldilar mana setkali, juda ham sifatlariga juda ham ahamiyat beramiz. Sababi chunki o'zimiz brend Azexligi uchun. Sababi klientlar olgan odamlar misol buni ancha yil maza qilib minsin deymiz. Inshaalloh bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Hozir raqamlarimizni qoldiryapmiz. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, bemalol chiqilaveradi mana. Xudo xohlasa narxlarimiz bemalol оптом narxlarda beriladi. Yosh bolalarimiz uchun 12 размер larimiz kelgan. Bemalol aloqaga chiqilaveradi xudo xohlasa. Mana Buqa degan velosipedlarimiz bor, 3 skorli. Yosh kattalarimiz uchun yaxshi, chunki ramasi yo'q. Oyoqni oshirgani ham удобный yosh kattalar uchun. Uni bemalol bunga aloqaga chiqilaveradi. Xudo xohlasa arzon narxlarda qilib beramiz. Keyin akkumulyatorli velosipedimiz. Bu ham xuddi shunaqa ramasi oson. Yosh kattalar uchun juda ham удобный. Pedalni shunday bossa o'zi avtomatik motor ishlab ketaveradi. Yengil velosipedimiz. Xudo xohlasa qilib beraveramiz. Kimga qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, mana magazinlar ochib olganmiz. Keyin magazinlar uchun ham оптом narxlarda beriladi bizda. Sotgan olishsa, narxlarimiz juda ham оптом. Bemalol aloqaga chiqaveradi xudo xohlasa.